Assalomu alaykum dostlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xush. Akalar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda internetda sarmoyasiz ishlash mumkin bo'lgan ajoyib bir saytni sizlarga ko'rsatib va tavsiya etib o'tmoqchiman. Alhamdulillah. Uzr do'stlar, ming bor uzr. Sog' bo'ling deganlarga rahmat. Xo'p, saytimiz nomi Paid Faucet deb ataladi. Bu saytda biz sarmoyasiz kriptovalyutalar ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Sayt ko'rinishi mashtaka, juda ham oddiy, menga yoqdi, boshlanishi yaxshi. Manzili video kommentariyasida bo'ladi, yopishtirib qo'yaman do'stlar. Saytga kirganimizdan so'ng mana bu joyda register degan tugma bor, mana ko'ryapsizlar. Mana shu joyga kiramiz, captchani teramiz. Register bosamiz. Birinchi yo'lakka login, ikkinchi yo'lakka elektron pochta manzili, uchinchi va to'rtinchi yo'lakka parol yozib do'stlar. Mana bu yerda belgi bo'lishi kerak edi, cho'ta yo'q ekan, mayli. Sign up tugmasini bosib, saytdan ro'yxatdan o'tamiz do'stlar. Xuddi shu tariqa saytdan ro'yxatdan o'tiladi. Endi e'tibor beringlar. Bu saytda biz Bitcoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'lar ekan. Har 5 daqiqada 4 satoshidan. Bu juda ham ajoyib degani. Oddiy misol, masalan, o'zimizga ma'lum va mashhur Free Bitcoin sayti har soatda 4 satoshi beradi. A bular esa har 5 daqiqada. Start now bosamiz. Har 5 daqiqada bir marta kiramizda mana shu joyga do'stlar. Step 1 bosamiz. E'tibor beringlar, reklama chiqyapti. Step 2 yana bosamiz, yana reklama chiqyapti. Collect tugmasini bosamiz. Всё. 4 satoshi hisobimizga tushdi, mana ko'ryapsizlar. Xuddi shu tariqa har 5 daqiqada bir marta shu ishni qaytarib, saytda sarmoyasiz Bitcoin ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Bu juda ham gap bo'lishi mumkin emas, ajoyib degani. Bu birinchi pul ishlash mumkin bo'lgan bo'lim edi. Ikkinchi bo'lim Surf Ads mana. Bunda reklamalar ko'rib Bitcoin ishlashimiz mumkin bo'ladi. Narxlari juda ham yuqori, mana ko'ryapsizlar. Dashi 5 satoshi beradigan ham bor. Akala vashi zo'r degani. Mana 2 satoshi berarkan 15 soniya ko'rishimiz kerak bo'lar ekan. View this ad tugmasini bosamiz. Ichiga kiriladi. Ozgina kutamiz. Yana tugma chiqdi, bosamiz. Va e'tibor beringlar, mana yuqorida vaqt ketyapti. Mana shu vaqt tugamagunga qadar shu bo'limda bo'lib reklamani ko'rib turishimiz kerak bo'ladi. Bizdan talab qilinadigan asosiy narsa shu do'stlar. Vaqt tugamagunga qadar reklamani ko'rishdir. Vaqt tugadi, bu yerda confirm tugmasi chiqadi, e'tibor beringlar. Bosamiz. Всё. Xuddi shu tariqa qolgan reklamalarni ham ko'rib, saytda sarmoyasiz Bitcoin ishlashimiz mumkin bo'ladi. Sayt vabshe bomba do'stlar. Juda ham zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Narxlari ham boshqa saytlarga qaraganda ancha yuqori. Zo'r. Keyin do'stlar, keyingi bo'lim bu bonus ads, ya'ni qo'shimcha reklamalar ko'rib ishlash mumkin bo'lgan bo'lim. Mana ko'ryapsizlar, bonus adga kiradigan bo'lsak, bu yerda ham reklamalar bor. 15 soniya ko'rganimiz uchun salkam 2 satoshi berar ekan. Wave bosamiz, buni ham, bu ham shunaqa, ozgina kutamiz. Wave bosamiz, ketdi. Yuqorida vaqt ketyapti. Bu joyda ham vaqt tugamagunga qadar reklamani ko'rib turishimiz kerak bo'ladi do'stlar. Bizdan talab qilinadigan asosiy narsa shu. Juda ham oddiy va oson, tushunarli do'stlar. Confirm bosamiz. Всё. Bo'ldi. Xuddi shu tariqa saytda sarmoyasiz Bitcoin ishlashimiz mumkin bo'ladi. Mana 8 satoshi ishladik. Endi asosiy narsa, saytdan ishlagan pulimizni withdraw funds bo'limidan chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Chiqarib olish minimal summa 10 ming satoshini tashkil etadi. 10 ming satoshini yig'ish umuman muammo emas bu yerda, chunki to'lashi ham eng ko'p to'laydigan saytlardan biri hisoblanadi bu bo'lsa. Pulimizni chiqarishdan oldin mana bu joyda update degan bo'limga kirib, mana shu joyga Bitcoin kashelogimiz manzilini kiritib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana shu joyga Bitcoin kashelogimiz manzilini yozamiz va update tugmasini bosib, Bitcoin kashelogimizni saqlab qo'yamiz. Keyin withdraw funds bo'limidan to'g'ridan-to'g'ri mana shu kashelogimizga chiqarib olsak bo'ladi. Chiqarib olish, yana takrorlayman, 10 ming satoshini tashkil etadi. Bu vabshe bomba degan.
Keyin dostlar, my referrals degan joyga kiradigan bo'lsak, bu yerda referralni silkamizni topishimiz mumkin bo'ladi. Referralni programma do'stlar 25% ni tashkil etadi. Bu ham vabshe dahshat degani. Ya'ni siz taklif qilgan odam saytda 100 satoshi ishlasa, sizga avtomatik tarzda 25 satoshi tashlab beriladi. Ularni cho'ntagidan olib sizga bermaydi, sayt o'z cho'ntagidan to'laydi. Shuni esingizdan chiqarmanglar. Bu vabshe bomba degani. Sayt juda ham yoqdi menga, o'ylaymanki sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Sayt yangi va hozirda 100% to'laydi. Xudo xolisa, albatta pul chiqarish to'g'risida ham videorolik bo'ladi. Kiringlar, yorib ishlab, sokkani bosib, yorib tashlaysizlar degan umiddaman. Bugungi hozirgi qisqacha videochamiz mana shundan iborat edi. Keyin do'stlar, tez orada mobilni telefonda pul ishlash mumkin bo'lgan dasturni videorolik qilaman. Hozir sinayapman. Albatta uni videosi bo'ladi tez orada. Hozirroq sabr qilasiz degan umiddaman. Yuqoridagi proyekt haqida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz yoki fikrlaringiz bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat.